Assalomu alaykum, Usta Tobay kanalining obunachilari. Yine Xudo xohlasa, ishimizni ham davom ettirib turibmiz. Ko'p vaqtdan beri YouTube kanalimizga video joylab bilmay, hech vaqtimiz bo'lmasdan ham bir ikki ishlarimiz bilan o'ng'aylashtirib bilmay yurgan edik. Xudo xohlasa, ishimizni davom ettirib boshladik. Endi Xudo xohlasa, ko'p videolar qo'yib boramiz. Xudo xohlasa, zina ishini ham yo'lga qo'yib olganmiz. Zina tachinkalarimizni ham yana Xudo xohlasa bo'yab boshladik. Xudo xohlasa, ko'rib borasizlar. Bu MDF zinamiz ham Xudo xohlasa ishga qo'yib oldik. Zina xizmatlari bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, любой usulda etib beramiz. Shpon bo'ladimi, MDF bo'ladimi, taxtami, орех shpon, dub shpon, har xil shponlardan ham ishlab beramiz. Xudo xohlasa, Xorazm bo'ylab любой yerini o'lchab, доставка si bor, ham qo'yib o'rnatib beramiz. Xudo xohlasa, bemalol telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, bu zinamiz ham qo'yganimizni обзор etamiz, ko'rib boraverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.